Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah ve ba'd. Assalamu aleyküm kadırdalar. Kıska müracaat bilen canlı ifirge çıkayıpmen. Taşkent'de kar, keçkolun ve Şam'daki şehir köçelerde yürütmez. Kıska müracaat bu Ukrayna'da kaçıp yürgen Mahmutke. Bıradırlar bu müracaatını kopracaya yetkazimler yetib arsın. Mahmutke, Mahmut'ni chaqirib yuzma yuz yoki xohlagan joyga borib oldiga borib yuzma yuz u bilan gaplashishga harakat qilayotgan odamlar Mahmudni topisha olmayapti. Avvalgi suhbatda aytgan edi, men 2 yildan beri ro'baro'yimga hech kim chiqqani yo'q, undoq qovoradirman, erkaging yo'q deb gapirayotdi. U Mahmud Lvovdan seni balla qidirib yuribdi. Topishayotgani yo'q. Adresingni ber, telefon nomeringni ber, seni topishadi, ko'rishib gaplashadi sen bilan. Ya'ni sen bilan seni atrofingdagi ba'zi bolalar bilan ko'rishib gaplashgan, ular qo'l ko'tarib aytishgan, ya'ni normalni gaplashgan. Biz Mahmuddan bezormiz deyishgan. Biz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni hurmat qilamiz deyishgan. Hizbi Tahrirni Mahmudni bu chiqishlariga mutlaqo aloqasi yo'q deyishgan. Men talab qilyapman, shu gaplarini rasmiy e'lon qilsin. Ukrainada yurgan, Mahmudni oldida yurganlar. Mahmud, senga qochma. Seni 3 ta shahardan qidirib topisha olmayapti. Addisdan ham topisha olmayapti, boshqa joydan ham topisha olmayapti. Sen qochib yuribsan ekan. 3 ta shaharga, unga bunga borib yuribsan ekan. Ana endi aytgan gapga javob beradigan kun keldi. Chiq telefoningni ber, seni qidirishyapti Lvovdan bolalar. Seni yoningda yurgan odamni borib gaplashgan, topishgan, ular to'g'riroq senga tupurgan, xullas, buni odam bu odamning gaplaridan bezormiz deyishgan. Mahmud, sen gapinga javob berishing kerak. Bu ya'ni hayot Zoom'dan, internetdan iborat emas. Javob beradigan kun ham keladi. O'sha kun yaqinlashyapti senga. Sen Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohdek bu ummatni e'tiborli ulamosini bir tiyinga qimmat deganing uchun javob berishing kerak. U kishiga qilgan tuhmatingga javob berishing kerak. U kishini musulmonlarga xiyonat qilganlikda ayblaganing uchun tilma-til javob berishing kerak. Javob bera olmasang, sen bilan ko'rishgan bolalar senga nima muomala qilishligini ko'rsatadi. Qochma, yoki anu Ukrainadagi qo'shtirma ichidagi dadalaringga ayt. Ular seni himoya qilsin. Orqangdan quvib yurishibdi. Musulmon, fidokor, ya'ni mujik musulmonlar qidirib yuribdi seni. Mahmud, chiq maydonga. Men o'zim ham borishim kerak edi-da, meni ba'zi ishlarim chiqib qoldi, senga o'xshagan laychani orqasidan yursak, umrimiz laycha quvish bilan o'tib ketib qoladi. Shuning uchun biz bu ishni o'zini egalariga qo'yib qo'ydik. Ular seni qidirishyapti. Bu qisqa murojaat. Bundan boshqa mavzuga kirmaymiz. Birodarlar, bu murojaatni tarqatinglar. Mahmud, seni Lvovda musulmon yigitlar qidirishyapti. Qochma, berkinma, chiq, qayerdaligingni ayt, borishadi, uyingga ham borishadi. Faqat erkak bo'lsang, u Ukrainadagi imzo qo'yganlaring bor-ku, ariza yozib turib, men mana sizlarga xizmat qilishga roziman deganlarni chaqirma. Yuzma-yuz ko'rishib gaplash. Yoki adresingni ayt, kimni chaqirsang ham baribir seni topishadi. Tushundingmi? سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عزيز قدر دلار بugün بعض مسألار بويچه biroz mulohazali fikrlar chiqib qoldi. Shuni sizlar bilan o'rtoqlashay dedim. Birinchi mulohazali fikr, birodarlar, yana mana kun uzda ba'zi axborot manbalarida, rasmiy norasmiy manbalarida Andijon viloyatidan dedi shekilli, Hizb ut-Tahrir jamoasiga a'zo odamlardan bir qanchasi qo'lga olingan, yana eski ashula, yana eski ularni o'sha faoliyat bilan shug'ullanayotganligi va qo'lga olinganligi xabari tarqatdi. Va o'sha joyda ilova qilib aytilgani, bular avval o'sha jinoiy javobgarlikka
tortilgan odamlar edi, keyin chiqqan edi, ba'zilari muhlatini tugatib, ba'zilari af bilan chiqqan edi. Yana shu ishga qo'l urganligi xabari tarqadi. Shu o'rinda mana shu joyga bir urug'u berib, siz azizlarga bir narsani aytmoqchiman. Hizb-ut Tahrir jamoasiga yangi qo'shilgan odam deyarli yo'q. O'sha eski odamlardan qolgan ma'lum bir kichik guruhlar yana o'sha eski harakatini orqasiga tushganlari bor bo'lishi mumkin. Lekin Hizb-ut Tahrirga ya'ni jonli shaklda buni yorqin fikr sifatida qabul qilayotgan alhamdulillah robbil alamin jamoatlar yo'q. Bu yaxshi tomoni. Lekin yana ulardan bir jamoat qanalishligi bizni xursand qilmaydi. Ularning oilasi bor. Ular yana shu xatoni takrorlab, yana shunaqangi gapirishda oliy da'vo, maqsadni oliy ko'rsatib, lekin botil yo'lni yana qaytadan takrorlashligi to'g'ri emas. Birodarlar, bizni mamlakatda, bizni diyorimizda 20 yildan 25 yil atrofida bo'ldi shu Hizb-ut Tahrirni kirib kelganligiga, uni da'volari bilan odamlar shug'ullanganiga, lekin bizni xalqimizdan shunga a'zo bo'lgan odamlardan hech bittasi ro'shnolik ko'rgani yo'q. Hech kimga foydasi bo'lgani yo'q. Va foydasi bo'lmasligi ham aniq. Nimaga? Chunki da'vo egalari da'voga noloyiq odamlar. Biz quramiz deb hammadan proyektni olib, lekin hech bittasi hech joyda o'qimasdan binoni qurishni boshlagan odamlar, tepadan boshlagan odamlar. Bino quryapmiz deb quduq qaziyotgan odamlar. Fundamentni tepadan boshlaydi, shipdan. Ha, bu odamlar ro'shnolik ko'rishi shariatni qonuniga ko'ra ham zidda. Bu odamlar ro'shnolik ko'rmaydi-da, bunga ilashgan atrofida yurgan odamlar zotan ro'shnolik ko'rmaydi. Chunki asosi quruq da'voni ustiga qurilgan faoliyati tamomiyla musulmonlarga zarar olib keladigan faoliyat. Bir marta qoqilish yetadi endi, ko'r hassasini bir marta yo'qotadi. Keyin topolmaydi ko'ru. O'shuning uchun mahkam ushlash kerak. Ko'r ushlaganini kar eshitganini qo'ymaydi deydi. Ha, biz ko'r karmasmiz-ku biz. Biz sal atrofga bunday qarashimiz kerak endi. Endi ana Mahmud Nahvonni ko'rdinglar bugun, o'sha umumiy xulosani qo'yib qo'ydim. 2 yildan beri bo'layotgan hodisalardagi tuhmatini qo'yib qo'ydim. Bular birodarlar shariatni da'vo qiladi xolos, shariatga amal qilish maqsadida bo'lmagan odamlar. Ulardan shariat maqsadini so'rayapmiz. Xo'p, shariatga ko'ra qilgan tuhmatinga javob ber deyapmiz. Yo'q, javob bermaydi. Nimaga hazratga tuhmat qilding desak, zonaga kirish fazilatmi yo ayb ishmi deyapti. Gap aylantirishini qarang. Javob bermaydi bu. Nimaga uzoqqa borib olgan qo'lidan hech narsa kelmaydi deb xohlaganini o'shaning uchun aytayapti. Yuzma-yuz o'tursak, har bitta aytgan gapiga mubtado xabar bilan javob talab qiladigan bo'lsak, bu odamlar haqiqiy ma'noda sharafsizligi ma'lum bo'ladi. Ya'ni hamma hozir hamma bilib oldida, lekin tuhmatiga javob bera olmaydi, tuhmatchi odamlar. Qani shariat bularning shariati? Qani bularning shariati qani? Qani shariatga amal qilgani? Shariatga amal qilmaydi birodarlar. Shuning uchun bu da'voga yangilar qo'shilmasligi aniqda, eski birodarlarimizga aytayapman. Ho, ko'zingizni oching. Bular. Falokat odamlar, falokat ustida o'tirgan odamlar. Da'voga noloyiq odamlar va bularga ergashgan odamlar oilasiga, o'ziga, mahallasiga, farzand zurriyotiga zarardan boshqa narsa taqdim qilmagan odamlar. Bir dona hizbini ko'rsatingchi menga, O'zbekistonda Hizb-ut Tahrirga a'zo bo'ldi-da, o'g'lidan qori chiqdi. Hizb-ut Tahrirga a'zo bo'ldi-da, katta bitta masjid qurdi. Hizb-ut Tahrirga a'zo bo'ldi-da, Imom Buxoriyning kitobini tarjima qildi. Musulmonlarga mana bu namozni o'rgatdi, mana bu fiqhni o'rgatdi degan bir dona odam ko'rsatingchi. Yo'q, unaqa odam yo'q. Mumkin emas, chunki Hizb-ut Tahrirga a'zo bo'lgan odam musulmonlar uchun xizmat qilmaydi. Musulmonlar uchun xizmat qiladigan odam Hizb-ut Tahrir bo'lmaydi.
Bunu birinci masalasa aytib qo'yay. İkinci masala. Kecha kun videosi qilib hamma yoqqa tarqatib yorishdi, bilyard masalasi. Bilyard odamlarning zihniyatida haligi apriori bo'lib katta bir beton bo'lib insonlarni fikrida oshib o'tib bo'lmaydigan narsa sifatida shakllanib qolgan ekan ba'zi doiralarda, nima? Bilyard harom degan tushuncha. Bilyard nimaga harom bo'ladi? Nimasi harom? Musulmonlar kashf qilmagan o'yin bo'lgani uchun harom deyaptimi shuni? Nima illati nima? Agar qimor bo'lsa, pul tiksa harom, tamam. Namozdan tussa harom. O'shani ustiga yotib olib, faqat shu bilan umrini, hayotini o'tkazib, oilasidan xabar olmasa, unda boshqa haq sifatida buni harom desa bo'ladi. Lekin nimasi harom o'zi? O'zi shunday emas harom. Pul tikilmasa, har doim o'ynalmasa, bir-bir borib o'ynalsa nimasi harom? Alloh subhanahu va taolo xalaqalakum innalloha xalaqalakum ma fil ardi jami'a degan. Allah subhanahu wa ta'ala bütün yeryüzüdeki narsalarını sizlerinin manfaatinler uçun yarattı degen. Bizi manfaatimizi yarattı. Eğer uşa bilyard oynayganınızda biraz stresiniz ketse ve adamlar fakat stolda oturup da ekser adam bir partiye bilyard oynayganınızda kemide 3-4 kilometre piyada yürüsüz. 3-4 kilometre. Eğer 5-6-10 partiye oynasanız 5-10 kilometre yürü orasız. Ha, bu insanlı yani cismani halatı hem uzunu köp narsası gibi faydası var. Faydası var mı? Var. Namazdan tosma yaptı mı? Yok. Ortada pul tikilme yaptı mı? Yok. Ha, koyu verin adamlar ki. Ben bir payetler master sport bu gibi. Bilyard bu gece. Yaşadım bunu da. Bizi maktab paytimizda bo'lardi bilyard. Mana men degan chempionlarini yutib qo'yardim o'sha paytda yoshligimda. Keyin bu o'qish bo'ldi, ancha ish bo'lib ketdi, umuman o'ynamay ketgandim. Kecha bir o'ynadik. Orada bir o'ynab turamiz doim emas. Shar'an harom emas birodarlar. Buni hamma tushunib turibdi-da. Bizga go'yo hamma narsada quloq solib shunda xatoimizni topgandik. Ba'zi odamlar ya oborishyapti. Ha, makruh. Karahatı var. O yıllar insanını muhim narsalardan çalgıtkeni için makruh deydi. Çalgıtmasa zararı yok. Mubah. Bilyard oynası savab boladı deyip çıkma etmeyebdi. Lekin günah boladı deyip ayçtıran korkamızı da yok. Dalili yok ona. Fakat tabi ki şartlar gelmen kılınış gerek. Yani bitti mülahaza. Mısır'dan yengedikler var. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Mısır'dan yengedikler Arapası'da yana bazı hoş haberlerini o'z ko'zim bilan ko'rdim, duo qilib turinglar, yaxshiliklar bor. Bir qancha Azharda talaba bo'lib turgan, doktoranturada o'qiyotgan, magistraturada o'qiyotgan, sanaviyda o'qiyotgan, keyin kibori sinda o'qiyotgan bir qancha talabalar, toliblar, ilm orqasida yurgan birodarlarimizni takliflarini ko'rdim bir joyda. Taklif, ya'ni shaxsan bu masalalar bo'yicha shu xalqimizni g'amini, dardini orqasida yurgan birodarlarimizga bu takliflarni yuborishibdi. Duo qilib turinglar birodarlar. Misrda yana inshaalloh robbil alamin mana shu masalalar bo'yicha bizni xalqimizni huquqiga aloqadorliklar bo'lish kerak. Abduqodir birodarimiz chiqdi. Inshaalloh qolgan ustozlarimiz ham omonlikka chiqishlaridan umidimiz bor. Ular ham chiqsa yaxshilik bo'ladi inshaalloh robbil alamin. Va hali aytgan gapimiz gap. O Fazliddin Parpiyev chiqib uzr so'rash kerak. Misrda uyma uy yurib. Xo'p. Uzilib qoldi birodarlar. Shu tuhmatni tarqatganlar chiqib uzr so'rab qo'yinglar. Şart qo'yib qo'ydim. O'sha shartga muvofiq bo'lsanglar uzr so'rab qo'yinglar. Yo, biz o'sha shartga muvofiq emasmiz desanglar. Eyvalloh, gula-gula ko'rishamiz inshaalloh. Boshqa yana gaplar bor? Xo'p, boshqa yaxshiliklar.
gapiradigan gaplarimni qisqaroq gapirdim. Xo'p. Kecha borgan mehmonxonamiz ham ajabtovur mehmonxonalardan ekan. Yangi cho'milish havzasi bino qilishyapti ekan. Erkaklar, ayollar alohida bo'ladigan cho'milish havzasi. Mutlaqo maskuluvchi ichimliklar sotmaydigan joy. O'sha yer to'la qismiga podval deymiz-a. Yer to'la qismiga tennis bilan billard xo'p qo'yishgan ekan. Shu bir xordiq chiqardik. Lekin shu bilan birga mehmonxonani ajoyib sifatda ya'ni yurg'izishyapti. Alloh barakot bersin ularni qilayotgan ishlariga ham. Sergelida reklama qilib qo'yay. Sammi degan Simma degan mehmonxona ajoyib joy. Yo'linglar tushsa kiringlar inshaalloh. Taomlari ajoyib. Men sushisi bor mehmonxonani birinchi ko'rishim. Alohida povar ishlayapti, sushi qilib beryapti. Sushi ham zakaz qilsanglar bo'ladi. Ajoyib lekin yaxshi. Ana chiroyli qilib berdi xullas. Qirqdonga ketmayapman. Bilyard o'yiniga ketyapman. Ya, bugun bilyard o'ynamaymiz. Bugun Turkiyadan bir ustozlar kelgan ekan. Shuni chaqirishdi meni bir mehmonga. Mehmonga ketyapmiz. Merhaba. Steak House'ga qarab ketyapmiz. O'sha joyda inshaalloh biroz suhbatimiz bor. Alloh xayrli qilsin. Barchalarni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Trollar battar bo'llaring. Sallaga eng yaxshi topshiriq, eng yaxshi nasihat osvoraverlaring o'zlaringga. Nima qilasizlar hasad qilib, bechoralar bu bizni ko'rsak 24 soat sallar kuzatasan. O'zimni 24 soat kuzatmayman men, o'zimni. Meni trollar 24 soat kuzatadi. Battar bo'llaring. Sallar bilan ham ko'rishamiz. Inshaalloh robbil alamin. Hozir qochib turaverlaring. Hozircha qochgan g'unajin sifatida bo'lib turlaring. Bir kun qo'lga tushasizlar. Qochadigan joylaring yo'q. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أنا مومن بالا دكان أتيس يوزي يبت ركلام أنا زور كلاسز دادي مونجا 20 مين دولار aldım مومن بالا خلاص حسدتان ولا سامبر كن 20 مين نخسنا ده أولي بتر ول السلام عليكم. Thank you.